2 million 400 000 bilan. Yo, 2 million 400 000. Xo'p. 20 ta tokenga bitta bonus ham bor. Yo, 2 million 400 000. Mana bitta bonus ham bor mana. Jigana o'tasan-ku. Ya, aka endi. Bitta gap qarangida mana bittasi, hali misol dehqon bo'layotganda bitta so'rayman deydi, o'rtada arra qilamiz, 23 yarimda 20 taga bitta bonus. Bor baraka. Yo, endi buni. Hozir shapaloq bilan qo'yib yuboramiz. Yo, endi. Derazani 2 million 400 000 sidan ketdi. Yo, kamib qolasiz. Ya, kam bo'lmaydi. Alloh bersin, qolganini xullas obunachilarimiz bir mazza qilsin. 2 million 400 000 sidan mana shu qo'zilarni bir havas qildim, asl be, mana shu qo'ylarni olaman degan kelarimizga ketd
O'tib beraman dedi. O'zbekiston bo'yicha mutlaq bepul tarzda yetkazib beradi. Agarda to'g'risi bermaydigan bo'lsa, bemalol kommentariy yozib yuboringlar. Men o'zim bitta shapaloqlar bo'lsin bo'ladi. Har bir obunachilarimiz so'raydi. Asilbek, yaxshi, sifatli, chiroyli, arzon qo'ylardan bo'lsa olib boqaylik degan aka-ukalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Asilbek us kanali ashaddiy muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati kombinat Optum qo'y bozorisiga Surxondaryo viloyatidan keltirilgan toza qonli hisori qo'zi-qo'chqonlarimizni sizlarning e'tiboringizga havola etib boramiz. Ya'ni mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yeb ichishlari qanday, qachon keldi, sinovlari qanaqa, shular haqida sizlarga batafsil va to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kutib borayotgan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat Optum qo'y bozorida mana shu qo'zlarimiz turibdi. Ya'ni Zahriddin ukaxonimizni qo'ylari. Zahriddin hormen endi uka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizlar uka? Ishlar bilan, xonadonlar tinchmi? Qachon keldi bular uka? Kecha abetga keldi. Necha bosh? 73 ta sog'. 73 bosh qo'zilarimiz-a. Bulardan yana bormi sheriklari bular? Bor, hozir ikkinchi partiyasi bor. Ularning ko'ra. Kichiroqmi, kattaroqmi ular? Deyarli bir xil. 20 ta farq bor, olmish. Ha, pastli bir xil. Necha oylik qo'zlar bular? 6-9 oylik. 6-9 oylik. Ya'ni o'sha 7 oylikdan boshlab 9 oylikka qadar bo'lgan holatdagi qo'zi-qo'chqonlarimiz. Ya'ni mana shu boqishga tayyor, xudo xolasa boqib, yaxshi niyatda go'sht yo'nalishida deysizmi? Mana bunday mana tik dumba naslli qo'ylarimiz ham bor ekan. Naslga saqlasangiz ham bo'ladigan holatdagi qo'zi-qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz endi. Zahriddin, bularni yeb ichishlariga qancha garantiya beramiz? 1 hafta 10 kun garantiyasi bor yeb ichishga. 1 hafta 10 kun garantiyalar bor, xudo xolasa. Xolatiga garantiyamiz bor. Dastavkalarimiz qanday bo'ladi? Dastavkamiz kamida 10 toganga Toshkent viloyatigacha, 15 toganga Samarqandgacha. Vo, kelishiladi, xudo xolasa, gap yo'q. Endi Zahriddin bularni ming gapirib, ming maqtagandan tirsillatadigani ham, qarsillatadigani ham narxida bo'ladi. Albatta. Shuning uchun qo'yuq uyi suyug'i, ariq uyi semizi, Optim yozma ishda nechta hozir? 47 ta. 47 ta bu. Bir joyda hammasi nech pildan beramiz uka? 2,5 million nasibaga qimmat qilmaydimi? Ya endi uka kelishtirib aytginda jon uka 2,5 million so'mdan balad aytib ordingda jon uka. Bitta gap. Qo'lni ber uka. Qo'lni ber, bitta savdolashaylik. Uka, bittaga so'rayman. Shu hamma misol hamma so'rayapti, ya'ni 100 ming, 200 ming o'tib beryapti. Sana 200 ming so'm o'tib berasan uka. 2 million 300 mingdan bir joyda. Qoladi Asilbekka. Bir joyda. Hozir qoladi endi shunday ham yaxshi narx aytdim. Yo'li bor ozgina, yo'li bor aslida. Yo, endi yo'li bor, bir olgan odam barakat olsin. Ertaga yana qo'yda oqtarmasin, sen o'zingni oqtarib kelsin. Kelishtirib aytgan. 2300 ming sindan ketdi. Asilbekka kam qoladi aka. Xo'p, necha puldan o'tib berasan? 50 mingdan kam bering Asilbekka mana. Ya, endi uka, 50 minglik mayda chuda qilish kerak yo'q. Chopishtirib mana. Dangal. Oxiri 2400 mingdan mana baraka sizga. Ya, 2400 dan ham balat uka. 2400 dan bo'lamiz. Yo'q, 2400 mingdan. 20 toganga bitta bonusi ham bor. Yo, bunaqasi ham bor. 2400 mingdan mana bitta bonusi ham bor mana. Jiyana o'tasan uka. Ya, keyin bitta gap qaraginda mana bittasi. Hali misol dehqon ham olayotganda bitta so'rayman deydi. O'rtada arra qilamiz 23,5 dan 20 taga bitta bonus. Bar baraka. Hurmatli obunachilar, 2350 ming simdan Optimga tirsillatamiz. 20 ta olganga bitta qo'zini bonusga, ya'ni bepul tarzda O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi. Qiziqqanlar pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib, hozir aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa bunaqasi
bunda arzon narxdagi qo'ylar har doim ham chiqaveradi. Faqatgina Zahrida ukamizni o'zlarida bo'ladi, xolos, xudo xolasa. Do'stlar, bosamiz gazini va albatta mana shu qo'ylarni o'zlaring ko'rdilaring mana holatini, ya'ni kilolarini aytadigan bo'lsak, eng past 45 kilodan 55 kilogacha bo'lgan holatdagi qo'ziqo'chqonlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tdik. Like bosamiz, chorvadorlarga mana shunday arzon va sifatli qo'ylarni oqtarib yurgan ukalarimizga yuborib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lamiz azizlar. Va albatta keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatamizmi? Albatta, ikkinchi partiyamiz bor, Asilbekni ko'rsatamiz. İkinci partiya. Ular ham shunaqa. Bular boshqacharoq, salgina kattaroq bular. Nisbatan, ha. Gap yo'q. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmay turinglar, like bosib turasizlar, hurmatli obunachilar, keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. Mana keyingi navbatdagi qo'chqonlarimiz, ya'ni agregat qo'chqonlar, junini olib, mana borini ko'rsatib qo'ygan holatdagi qo'chqonlarimiz. Etlari ham joyida ekan, ya'ni bitta eksonni gullatadigan holatdagi qo'zlarimiz hozirgi qo'zlarimizga nisbatan sal kattaroq ekan. Ozgina unchalik farqimaydi, lekin bicha farqi bor. Abizatini. Bularda ham yeb ishlari sinaldimi Zahrida? Yeb sinalgan, kecha abetda yeb tushgan bular aslida. Kecha abetda yegan, ha? Qo'ylar. Yo'tal shukurlari yo'q. Endi hozirgi paytda yo'tal bo'ladi. Hurmatli obunachilar, yo'taldan qo'rqmanglar. Men tavsiya beraman. Sababi yo'tal kasalligi unaqa strashni kasal emas. Ozgina dori bilan uzi qolib ketadi. Sababi hozir havo almashayotganlik hisobiga ham yo'tal kasalliklari ko'proq avj oladi. Zahridan bularni bir kilolarini bir tortib ko'rdilaringmi-ku? 58 kilodan keldi. To'rttasi. Jonavor mashinam juda bo'lajigini. Tirsillatadigan ekan. Hurmatli obunachilar, tirsillat like bosib qo'yinglar qo'zlarimizga. Bularni endi zahridan nechta bilan qilib beramiz-ku? Dangal bilan yopishtirib. Mana bo'ha aytgan-ku. Bularni arzon qilib beramiz. Maydani arzon aytdik. Xo'p, nechta bildan? Havas to'g'inga bir joyga 2550 mingdan. 2550 mingdan. Ya, boshqa gap, jonim. Kelishtir. Yana boshqa gap. Ha, o'zing yarashadigan qilib. O'zingiz aytingmi, aslaka, o'zingiz mana sotib bitta gapni gapiring. Mash qo'ylar ham nima bo'ldi? Hammasini bir joyda bitta narx qilib yuborishdi. Xo'p, 50 mingdan qo'shamiz, 24 dan ketdi hammasi. 2400 mingdan. Zahridan. Oxiri. Xo'pti, siz gapiringiz, obunachilaringiz uchun bo'ldi, 2.5 dan bir joyga ketdi. Ya, endi buni. Hozir shapalar bilan qo'yib yuboraman. 2400 ming so'mdan ketdi. Yo, kam bo'lmasin. Ya, kam bo'lmaydi. Alloh bersin qolganini. Xullas, obunachilarimiz bir mazza qilsin. 2400 ming so'mdan mana shu qo'zilarni bir havas qildim, Asilbek, mana shu qo'ylarni olaman degan kelarimizga ketdi. 2.5 bo'pti, ozgina yo'li bor. Ozgina yo'li bor. 24 dan. Yo, ozgina yo'li bor, Asilbek. 2.5 dan, bo'ldi, o'zim aytaman ya telefonda. Optimal desa bo'ldi, yo'lni qilib beraman. Dastavkani O'zbekiston bo'yicha qilib beraman. O'zbekiston bo'yicha qilib beraman. 26-da. Xo'p. O'tib berasan-a? Albatta. Bo'ldi, xursand. Bor baraka. Hurmatli obunachilar, bag'ini sizlarga qo'yamiz. Ya'ni o'zlaring telefon qilib 2.500 ming so'mdan o'tib beraman dedi. O'zbekiston bo'yicha mutlaq bepul tarzda yetkazib beradi. Agarda to'g'risi bermaydigan bo'lsa, bemalol kommentariy yozib yuboringlar. Men o'zim bitta shapaloqlar bo'lsin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana ko'rdilaring sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videomizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zingizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarning chorvasiga doimo baraka tilaymiz. Omon bo'linglar sizlar.